Daniel, o'tolmaymiz. O'ta olamiz. Xo'sh, bavarlar, xafa qilib qo'ydimmi? Seni yanchib tashlayman. Kechirasan, ming afsus. Senga faqat bitta imkoniyat berib, ma yoqimtoy 100 frank. Surbetliging uchun javob berasan. Mazax bo'lgandan ko'ra surbet bo'lgan yaxshi. Menimcha oshirib yubording. Yo'q, 7 bilan 9-chini ogohlantir, qizilni yoqishsin. Jan, qizilni yoq. Qanaqadir to'siqlar bor edi, balki bekorga emasdir. Katta yo'l bitmagan, u yoqqa yo'l yo'q. Qoyil, biz yetdik. Aminmisan? O'lsang o'lasan, lekin unga yutqizmaysan deb ishonibman, ha. O'qiganmisan? Toshbaqa quyonni yutgan ekan. Hey, Einstein La Fontaine'ni o'qiganmisan?